Mani ko'pdan beri kuzatadigan podpischiklarimda esida bo'lsa kerak, bitta videoyim bor edi. Shunaqangi oynadan qizga gul sovg'a qilgandim, arqonda osilib. Kimda esida bor? Va shunga bitta ideya keldi. Gul bilan animatsiya qiladigan o'zimizni odamlar bo'lsa, ana Saturnist bir qilib ko'rmaymizmi? Shu Yekaterinburgda kim bor? Masalan, chotki reklama запустить qilsak, mana shu ish qilsa kerak, kreativniy ideya. Gulni через oynadan sovg'a qilib, o'sha kimni nomidan bo'lsa ham berib, o'shani videoga olib, emotsiyasini Instagramga qo'yib, kollaboratsiya qilish kiradi. Ko'pchilikka prosmotr interesный, albatta prosmotr yesa kerak. Yana shu Yekaterinburgda blogerlikni boshlagan qizlar bo'lsa, men uchun bir reklama bo'ladi, birga shunaqa video qilsak bo'ladi. Men jadniligimda hamma biladi, men o'zimdan gul sotib olmayman, o'zini tayyor guli bo'lsa, oynadan olib tushib beraman, birga kollaboratsiya video qilamiz. Mana sizlar o'sha qaydami yo'qmi? Yo'q, poisk ideya ham yozib qo'yinglar kommentariy.